Hozirgi kunda ko'zoynakdan ko'ra kontakt linzalardan foydalanish ommalashib bormoqda. Ushbu linzalar hayotimizga kirib kelganiga hali ko'p bo'lgani yo'q. Biroq u allaqachon millionlab kishilar hayotining ajralmas qismiga aylanib ulgurdi. Bugun ko'pchilik linzadan nafaqat ko'rish qobiliyatini yaxshilash maqsadida, balki ko'z rangini o'zgartirish uchun ham foydalanmoqda. Ammo ularning zarari haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Mutaxassis bu borada nima deydi? Navbatdagi lavhamiz orqali bu savollarga javob beramiz. Lavhamiz avvalida rangli linzalardan zarurat emas, faqatgina chiroy uchun foydalanish nechog'lik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligi haqida yurtdoshlarimizning fikrlari bilan qiziqdik. Rangli linzalar ko'zga zarar, uni taqmaslik kerak deb eshitganman. Oxirgi vaqtda moda bo'ldi shekilli, o'quvchilarim uni taqishayotganini tez-tez ko'rganman. Ko'p foydalanaman rangli linzalardan, asosan shu ko'k rangidan ko'p taqaman. Bu linzaning zararini bilaman. Bir xil payt esimdan chiqib qolib, yechishi ko'p qolib ketadi ko'zimda. Uxlab qolgan paytlarim bo'lgan, ertalab tursam ko'zim qizarib, yoshlanib ketardi. Mutaxassislarning ma'lumotlariga qaraganda, rangli linzalardan foydalanuvchilarning aksariyatini ayollar tashkil qilar ekan. Biz hozir poytaxtimizning linzalar bilan savdo qilish do'konidamiz. Sotuvchining aytishicha, ko'z nurining pasaygani sabab emas, aynan yangicha imidj yaratishni maqsad qilib, rangli linzaga murojaat qiluvchilar ko'p ekan. Talabgorlar ko'p, erkaklar ham. Ko'pincha qora, kulrang, yashil ranglarga talabgorlar ko'p. Har kuni kamida 10-15 ta odam sotib olishga kirishadi. Chiroy uchun taqiladigan linzalarning ko'zga qanday zarari bor? Uni uzluksiz taqib yurish qanday salbiy holatlarga sabab bo'ladi? Bu haqda mutaxassis savollarimizga javob berib, mavzuga oydinlik kiritdi. Rangli linzalarni zarur holatda 1-2 soat davomida taqish mumkin. Undan ortiq taqish va surunkasiga taqish har kuni yoki ertalabdan kechgacha taqish bu albatta zarar, sababi ular o'sha rang orqali bo'yalgan bo'ladi. Bu esa o'z navbatida o'sha linzani kislorod o'tkazishi, ya'ni havo o'tkazishiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Undan tashqari shoh pardani yallig'lanish kasalliklari, shoh parda shishiga olib kelishi mumkin. Noto'g'ri tartibsiz taqish, yaxshi o'zini qo'llanmasiga rioya qilmasdan taqish o'sha har xil infeksiyalarni ko'zga tushishiga ham olib kelishi mumkin. Masalaning yana bir jihati borki, bunga hech befarq qarab bo'lmaydi. Keling, uni oftalmolog shifokorning o'zidan eshitamiz. Kosmetik kontakt linza taqqan odam yana salonlarga borib, o'sha kipriga ham ektiradi. Uni albatta uni kliyi ham qisman ko'z uchun zarar. U bilan birga yana kosmetik kontakt linza taqqan bo'lsa, ham kuygan shohparda yana kislorod o'tkazmaydi-da, o'sha tezda yallig'lanish asoratlari yuzaga kelishiga olib keladi. Shuning uchun mening maslahatim, shifokor maslahatisiz linzalardan foydalanmagan ma'qul.